Xo'p, time management degan narsa bor. Agar sizlar hayotingizga time management qo'ymasangiz, sizlar xohlayotgan rezultat bo'lmaydi. Hamma bilan bir xil bo'lasizlar. Hamma muvaffaqiyatga erishganlar, bundoq qaranglar. Hamma. Jaloliddin Rumiyda bitta mashhur gap bor. Hech kim sendan aqlli emas, hech kim sendan muvaffaqiyatli emas, hech kim sendan zo'r emas. Faqat u ko'proq harakat qilgan va faqat u sendan vaqtliroq boshlagan bo'ldi. Muammo shu yerda. Ya'ni istalgan bitta sherigilari qaranglar, yoningizga bundan qaranglar, sizlardan zo'r bilyaptimi? Zo'r bilishining ikkita sababi bor. Vaqtli boshlagan, ko'proq qilgan bo'ldi.